Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Assalomu alaykum o'z vatanini e'zozlaguvchi, jondan sevguvchi yurtim ahli. Bugun 18-noyabr O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Demak, bugun g'urur va iftixorimiz bo'lgan bayrog'imiz e'zozlangan kun. Bilasizmi? Yurtdoshlarimiz uchun vatanimizning muqaddas ramzi, davlat bayrog'i nihoyatda muhimdir. U ma'naviyatimizning eng muhim timsoli hisoblanadi. Shu bois bayrog'imizga nazar solgan paytda har bir inson, har bir O'zbekiston fuqarosi o'zida yuksak bir kuchni va buyuk bir ma'naviyatni his qilganday bo'ladi. Bu bayroq ko'klarga ko'tarilgan paytda u xohlasangiz chet elda ko'tarilsin, xoh o'zimizni yurtda ko'tarilsin, bizdagi o'sha g'urur va iftixor va mana shu yurt farzandi ekanligimizdan to'g'risi quvonib ketamiz. Albatta, o'zida juda katta ma'no, mazmun mujassam etgan, katta did va qunt bilan, o'ziga yarasha mehr bilan ishlangan va bu bayroqni har bir timsolida bizni azal-azaldan yurtimizning asriy orzulari mujassam, uning qadriyatlarini ko'rishingiz mumkin. O'zbek xalqini qanchalar go'zal millat ekanligini his qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Darvoqa, mana shu bizni O'zbekiston davlat bayrog'i butun dunyoda, butun sayyoramiz ichida o'ziga yarasha hurmatga ega bo'lgan bayroqlardan biridir. Azizlar, bugungi sana barcha-barchaning qalbida muhrlanadi va bizdan keyingi avlodlar ham mana shu sanani bir umrga qalbiga muhrlaydi degan umiddamiz. Barcha-barchangizga bugungi kun muborak bo'lsin. Biz dasturimizni boshladik. Boshladik. Tong umrlarning nurli lahzasi. Madaniyat va ma'rifat telekanalida har kuni tong nafasida bizga hamroh bo'ling va biz tong nafasi dasturini boshlaymiz. Har tong ezgu so'zimiz sizga baxshida. Har lahza yaxshi kayfiyat umididamiz. Kayfiyat eng ko'tarinki nuqtalarda bo'lsin. Dastur so'ngiga qadar mana shu kayfiyat bizni hech qachon tark etmaydi. Sevimli kitoblar ta'siroti, qadrdon asarlar tahlili, mutola zavqi tongingizni munavvar etsin. Insoniyat tarixida buyuk kitobxonlar, benazir kitobsevarlar, noyob kitob odamlar, ulug' kitobxonachilar juda ko'p o'tgan. Tong nafasida beqiyos raqslar jilosi, sirli parvozlar jozibasi qalbingizni yoritsin. O'zbek milliy raqsimizda o'sha yurakdagi his-tuyg'u, ibo hayoni ham o'z ichiga oladi. Betakror musiqiy ohanglar navosi. Sirli sozlar sadosi ruhingizni uyg'otsin. Yalla, fuje, fuje, orasinne privoluta. Omad asrori, muvaffaqiyatlar sirini birga ochamiz. Tong nafasi, yuksalish rag'bati. Liderlik salohiyati bugun suv va havoda zarurat bor. 42 oliygohga o'qishga qabul qilingan. 42. Amerika qo'shma shtatlari, Angliya va Ispaniyada joylashgan. Tong nafasida ko'ngillarga yo'l qidiramiz. Kuting, kuzating, sog'inib qoling. Demak, bizdan uzoqlashmang. Turli bayram tantanalarida mamlakatimiz a'zolari qatnashayotgan xalqaro miqyosdagi siyosiy, madaniy, ma'rifiy tadbirlarda, nufuzli sport musobaqalarida ham bayrog'imiz vatanimiz sha'ni, xalqimizning g'ururini yorqin aks ettirmoqda. Masalan, xalqaro sport bellashuvlarida g'alaba qozongan sportchilarimiz ham vatanimizni bayrog'ini yuksaklarga ko'targan holda g'urur va iftixorini, faxrini namoyon etmoqda. Bugun mana shu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga Toshkent Davlat Yuridik Universiteti dotsenti, falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori Dilfuza Jumaniyozovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Dilfuza opa, qarang, yurtimizning bayrog'ini biz o'pib ko'zimizga surtamiz. Uni qadrlaymiz. Yaxshi ko'ramiz, sevamiz. Keling, suhbatimizni davlatimiz bayrog'ini mazmun, mohiyati, uning ahamiyati xususida fikrlaringiz bilan boshlasak. Davlat ramzlari hamisha muqaddas va sharafli. Unda xalqning, millatning, kelajakning, o'tmishning ifodasi mujassam. Bayroq haqida gapirganda to'lqinlanmasdan, hayajonlanmasdan gapirish qiyin.
Çünkü bayrağımız bu bizni vatanımızın timsoli, vatanımızın ramzi. Ayniqsa biz ilmiy xodimlar, olimlar, dünya safarlarida, xorij konferensiyalarda, anjumanlarda bo'lganimizda şu vatanımız bayrağını eğer ko'rib qolsak o'zgacha hayajonlanamiz, faxrlanamiz. Tarixdan ham bilish mumkin. Masalan, Najmiddin Kubroni oladigan bo'lsak, Najmiddin Kubro o'sha qo'lida tug' bilan düşmanlarga taslim bo'lmasdan jon beradi. Hatto u o'limidan keyin ham qo'lidan bayrog'ini qo'yib yubormaydi. Düşmanlar onu kesip qo'lidan olishadi. Shunchalik vatanga bo'lgan mehrni, muhabbatni, fidoilikni mana shu bitta voqea asosida ham ko'rish mumkin. Demek bayroq umuman davlat ramzlari bu tarbiyaviy ahamiyatga ega. Bu insonni vatanga bo'lgan mehrini, muhabbatini doimo o'ziga chorlab turadigan narsa. Vatanni izozlash degani bu oddiy so'z emas. Masalan, bayroqni ham o'pib ko'zga surtishadi. Bunda ham katta ma'no bor. Bu to'tiyo qilish, ya'ni vatanni sevish, vatan yo'lida fido bo'lish, yaxshi ishlash, faol ishlash, halol ishlash degan ma'nolar ham shu g'oyaga mujassam bo'ladi. Albatta. Bir voqeani eshitgandim, hikoya qilib berishganda, taniqli sportchimiz boshqa bir davlatdan nomidan jangga chiqqan, ya'ni musobaqada qatnashgan. Musobaqada qatnashgan, g'olib bo'lgan. U yerda o'sha davlatni bayrog'i yuksak ko'tarilganda yig'lab yuborgan ekan, ya'ni g'olib bo'lgandan so'ng aslida men o'zbekman, o'zbekistonlikman deb o'zini mana shu o'zbek ekanligini hech bo'lmasa so'zi orqali ko'zda yosh bilan aytganini eshitgandim. Ya'ni g'alaba ham insonni o'zi uchun emas, asl o'g'lonni yuragida yonayotgan vatan muhabbati mana shu g'alaba yurti uchun, vatani uchun ekanligini bayroqni yuksakka ko'targandagi ko'zida yoshida bilinib turadi. O'sha yig'layotganda namoyon bo'ladi. O'sha uchun ham ona vataniga bo'lgan mehr muhabbatni qaysidir ma'noda mana shu bayroqqa ham bog'lashadi. Chunki ona vataniga bo'lgan muhabbat bilan birgalikda bayroqqa bo'lgan mehr muhabbatni ham yuksaltirish mumkin ekan, to'g'rimi? To'g'ri. Albatta, juda yaxshi voqeani esladingiz. Men ham katta-katta sport anjumanlarini kuzatib boraman. Katta-katta siyosiy anjumanlarni kuzatib boraman va o'sha joyda birinchi navbatda o'zimizni bayroqni qidiraman. O'sha bayroqni ko'rsangiz faxrlanasiz. Demek, dunyoda sarbaland bo'lgan bayrog'imiz bu bizni, kelajagimizni, bizni iqtidorimizni, umuman davlatimizni, mamlakatimizni yuksakligini ko'rsatadigan ramz. Mana shu sportchilarimiz g'alaba qozonganda, bayroq ko'tarilganda o'zimni ham ko'zimga yosh keladi. Chunki bu millatimdan g'ururlanish, faxrlanish, ko'plar qatorida kam emasligimizni, qaddimiz baland ekanligini ko'rsatadigan juda hayajonli damlar. Buni har bir o'zbekistonlik mana shu zaminda tug'ilib o'sgan har bir fuqaro his qiladi. Ayniqsa yoshlarimiz uchun juda bu ibratli. Vatandan faxrlanish tuyg'usini o'sha joyda ko'rasiz, faxrlanasiz. Mana shu baland bayroq ko'tarilishni xohlab sportchilarimiz bir umr mehnat qilishadi. Mana shu daqiqa ularning hayotidagi, ularning faoliyatidagi eng yuksak nuqta. Va mana shu yuksak nuqtaga keyinchalik yana qayta mana shu yuksak nuqtaga chiqishni xohlashadi. Chunki bir marta agar O'zbekiston bayrog'i ko'tarilib birinchi o'rinni olsa o'sha sportchi va o'sha his unda paydo bo'ladi va har doim o'sha meni bayrog'im ko'tarilsin, O'zbekiston bayrog'i ko'tarilsin. Ya'ni o'sha birinchilikni bergisi kelmaydi. Albatta. Yillar davomida albatta. To'g'ri. Dilfuza opa, yana bir endi voqeliklarni eslaydigan bo'lsak, yoshlari bizga nisbatan katta insonlar, ya'ni mana shu yoshlar ulug' insonlar, ular bugungi kundagi tinchlikni boshqacha qadrlashadi. Nafaqat tinchlikni, davlat ramzlarini ham. Bugungi kundagi o'sha bayroqqa bo'lgan muhabbat, bizga nisbatan yoshi ulug'larni hurmati, muhabbati kuchliroq tuyuladi. Chunki aslida ular bilishadi. Xuddi o'sha davrga, xuddi mana shu rang-barang bo'lib, ko'zni yashnatib turgan bayroqqacha qanday qilib yetib kelganlikni.
qancha insonlarning umri ketganligini o'shalar yaxshiroq bilishadi. Yoshlar esa, bugungi kun yoshlari esa aynan mustaqillik davrida tug'ilgani uchun mustaqil davlatda mustaqil bola bo'lib, erkatoy bo'lib katta bo'layotgani uchun balki asl qadrini his qila olmayotgandir. Balki uni qanchalik mana shu O'zbekistonni davlat ramzi, bayrog'iga erish qanchalik qiyin bo'lganligini ular yaxshi tushuna olmayotgandir. Ularga qanday qilib tushuntira olamiz? To'g'ri fikr bildirdingiz. Albatta, ozodlik, mustaqillik, tinchlik bu oddiy so'zlar emas. Bunga erish uchun masalan shu jadid bobolarimizni eslasak, milliy bugungi kunda ularni hayoti, faoliyati alohida davlat miqyosi, davlat siyosati darajasida o'rganilyapti. O'shalar masalan O'zbekiston bayrog'ini o'zini alohida o'z tug'ini bo'lishini juda ham xohlashgan, bu yo'lda jon fido qilishgan. Albatta biz yoshlarga bu tarixni, bu haqiqatlarni doimo tushuntirishimiz, o'rgatishimiz, bularni unutmaslik haqida eslatib turishimiz kerak. Biz bugungi yoshlar albatta dunyoga intilyapti. Dunyoda baland bo'lishga, yuksak bo'lishga intilyapti, lekin ildizimiz, o'zimizni tariximizni unutmasligimiz kerak va ko'p yoshlar bilan suhbatda mana bevosita faoliyatimiz davomida ko'ramiz. Ularda milliy g'urur shakllangan, ular o'zini yerini, o'zini davlatini yaxshi ko'radi. Ularda muhabbat kuchli. Buni biz ularni fikrlaridan, intilishlaridan, maqsadlaridan ko'rishimiz mumkin. Har bir suhbatda, har bir mana shu biz o'zimizning faoliyatimizda, darslarimizda ularni fikrlarini, maqsadlarini ko'zlaganda, ular dunyo ko'rishga, dunyo bilan tenglashishga intilayotganini sezasiz, lekin ularda vatanni sevish, vataniga bo'lgan g'ururni ham sezasiz. Bu juda ham quvonarli. Bugungi yoshlarimiz mana shu til bilishga qiziqadi. Dunyodagi eng rivojlangan texnologiyalarni o'zlashtirishga qiziqishadi, lekin ularni mana shu mamlakatimiz faoliyatida, vatanimiz faoliyatida fuqarolarimizga xizmat qiladigan jarayonga tatbiq etishni xohlashadi. Bu juda ham quvonarli. Albatta, yoshlarimizni vatanga bo'lgan muhabbatini tarbiyalashda muhim bo'lgan mana milliy bayrog'imiz, milliy ramzimizning ham o'ziga xos o'rni, o'ziga xos mavqei bor. Maftunaxon, o'tgan yili internet tarmoqlarida bir videolar mashhur bo'lib ketdi. Ya'ni yoshlar o'sha mashinaning ichida bayroqlarni ko'tarib, o'sha bugungi o'sha kunni juda bir qizg'in bayram tariqasida nishonlagan videolar tarqalib ketgandi. Ko'rganmidingiz o'shalarni? Albatta, albatta. Sizni gapingizni tushundim. Musofirda yurganlar ham, xizmat safariga borib kelganlar ham O'zbekistonga qaytib kelgandan so'ng o'zimniki shu yuzlar o'zimni elimniki, bilasanmi qanaqa ta'sir qiladi. Boshqa davlatda yurib, boshqa inson, boshqa til, boshqa millat bilan suhbatlashib, keyin bu yerga kelib, o'z yurtingda o'zingniki bo'lgan insonlar bilan gaplashish, osmonda aynan o'zingniki bo'lgan bayrog'ing xilpirab turishi, uzoqdan o'sha Istiqlol san'at saroyi, Xalqlar do'stligi san'at saroyida yuqorida xilpirab turgan bayroqni ko'rganda qanchalik ichim qaltiraganini bilasanmi? To'g'ri, chet davlatlariga borish, u yerda ilm izlanish, ilm o'rganish bir masala, ammo lekin o'zingni yurtingga kelib, o'zingniki bo'lganlarni, o'zingnikilarni ko'rish va o'zingga tegishli bo'lgan til, o'zingga tegishli bo'lgan bayroqlarni ko'rish qanchalik ichingni qaltiratadi, shuni his qilib ko'rganmisan? Degan fikrlarni aytgan. Rostdan ham bugungi kunda har birimizni ichimizda iftixor bor. Siz aytgandek, musofirda yurganlar ham o'z bayrog'ini ko'ziga surtib, hammaga maqtangisi, ko'z-ko'z qilgisi keladi. Bu bilan biz albatta faxrlanamiz. Haqiqatan ham o'sha uchun ham shoir shunday yozadi-da, vatanni sev, tuprog'ini o'p. Har qarich yer muqaddas bizga. Cho'lidagi hatto quruq cho'p jondan aziz yuragimizga. Oxirgi o'rinda, ya'ni xulosa o'rinda sizdan fikr eshitmoqchimiz. Albatta, bugungi kunda tarixni o'rganish kerak. Bu kunga yetib kelish oson bo'lmaganligini yoshlarimiz bilishi kerak, deyapsiz. Bu o'rinda amalga oshirilayotgan ishlar ham bo'layaptimi? Ya'ni alohida darsliklar bormi? Ular uchun o'rgatish uchun alohida yo'nalishlar bo'layapti. Sizning fikringizcha, bu uchun qanday qadamlar tashlanyapti? To'g'ri aytasiz, bugungi yoshlarimizga vatan ramzlari, umuman vatanni ardoqlash, vatanni sevish haqida quruq gaplar bilan ta'sir qilish qiyin. Ularga amaliy faoliyatda,
Şu dersler jarayonida, ta'lim jarayonida juda ham ko'proq tarbiyaviy ishlar olib borish kerak. Mana shu kunlarda Toshkent Davlat yuridik universitetida o'tayotgan talabalik festivali, talabalar festivali doirasida ham aynan mana shu vatanni sevish, vatanparvarlik ruhiga yo'g'rilgan tadbirlar o'tkazilyapti. Shulardan biri huquqshunos bo'lishiga qaramasdan ulardagi ijodiy jihatni, ijodiy iqtidorni rivojlantirishga qaratilgan rassomlar tanlovi ham o'tkazildi. Mana shu jarayonda ham ko'p talabalarimizni chizgan rasmlari aynan vatan ramzlari bilan bog'liq, konstitutsiya, bayroq, gerb mana shunga bag'ishlangan. Demak, bu bilan ko'rish mumkinki, ularning g'oyalari, ularning maqsadlari, ularning faoliyatlari demak vatandan ayro emas. Ularning muhabbati, ular ishlayotgan, yaratayotgan ishlarda seziladi. O'ylaymanki, kelajakda bizni yoshlarimiz mana shu bayroqni juda baland parvozlarga olib chiqadi. U xoh sport sohasida bo'lsin, u xoh huquqshunoslikda, u xoh ijod sohasida. Demak, insonning eng yuksak martabasi, eng yuksak parvozi bizni bayrog'imiz bilan baland birga parvoz qilsin, sarbaland bo'lsin. Men shu narsalarni juda ham xohlayman. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat Dilfuza opa bugungi tashrif uchun, bugungi ma'lumotlar uchun. Qaysidir ma'noda bugun haqiqatan ham qadrlanadigan, e'zozlanadigan kun. Butun yurtdoshlarimiz uchun va bizlar uchun ham. Albatta. Suhbatimiz davomida yurtdoshlarimiz ham menimcha yaxshi tushunishgan bo'lsa kerak. Hali tili chiqmagan go'dakka qalbiga yurt mehrini, yurtga bo'lgan muhabbatni joylang. Shundagina unda g'urur shakllanadi. Sizga esa kattakon rahmat tashrif uchun. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Bayrog'imiz 4 rangda. Qizil, yashil, moviy rang. Menga oq rang yoqadi. Hammasidan ham ko'proq. Oq rang insonlarga xos adil, soflik belgisi. Yashil rangi vatanning qir adirlar ko'zgusi. Qizil rangi ham inson tomirida oqqan qon. Moviy rang o'lkadagi ko'm-ko'k Musaffo osmon 12 yulduz asli viloyatlar ramzidir. Bu bayroq vatanimiz chiroyidir, faxridir. Haqiqatan ham bu bayroq bizning chiroyimiz va vatanimizning faxri albatta. Keling mana shu vatanimizning faxri bo'lgan bayrog'imiz haqidagi rolikni birgalikda tomosha qilsak. Marhamat. Har kuni ona vatanimning shonli bayrog'ini yuqoriga ko'tarish, mamlakatimiz tinchligini namoyish qilish katta sharaf va g'urur baxsh etadi. Biz uchun bayrog'imiz Şanu şaraf, tinchlik osoyishtaligimiz, mustaqilligimiz ramzi. Ulug' ajdodlarimizdan meros, milliy qadriyatlarimiz mashali. Davlat ramzlariga muhabbat bizni ona yurtni asrash, yurtga mehr va sadoqat bilan xizmat qilishga undaydi. Yükseklerde hılpırap, parlap durar hamişe. Büyük galabalarga, çarlap durar hamişe. Ezgulik mayağı bu, azad yurt bayrağı bu. Aziz teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Har doimgidek bizda sahifalar ketma-ketligi va qiziqarli sahifalarimiz juda ham ko'p. Hozir navbat she'riyat sahifasiga. Albatta, ijodkor uchun eng muhimi bu tinchlik, xotirjamlik. Mana shunday go'zal yurtda chiroyli she'r va ashorlar yarashadi. Biz sahifaga navbat beramiz.
Men vatanının na kitabına caridadan örgengenman. Mamavlarının yüzüdeki haritadan örgengenman. Babavlarının tayağıyı çağrığını körgendeymen. Men vatanını sorulardan, soğmağlardan örgengenman. Kinağlarmaz bul vatanını mınarulardan örgendim ben. Ak lattalar hılpıregen çınarulardan örgendim ben. Hanakahlar, aftabalar, kete verdim, kete verdim. Her tağıda bir avliya, şul hikmetge yete verdim. Vatan, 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 nadir mene durri adan. Selin meni sel etküsü, elin meni el etküsü. Bu tepalar, kum tepalar, astıdaki tarih kadar sükunetin körgende men. Sükunetini örgendim ben. Akşam yarım ayın körüp, kaflarım yüzge sürtemen, bir cismi yüz min ruhdemen. Vatan, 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 bağın körüp men bağ buldum. Dağın körüp örtendim ben. Seni Afgan elden kelgen, tabutlardan örgendim ben. Püştelerde kalıp gitgen, konglum ekendirsen vatan, yalgız anam, Harişan hal, singlim ekendirsen vatan, men koksunda kum dey yangen, yadlarga vida aytemen, yamgırlarinde ketemen. Vatan, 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 kança dardga makbar dilim, tün keçeler kakrar dilim, yangın bulur can ileten. Vatan, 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 tamırlarım tamır yayıp, tamırlaringe kaytemen. Takrar ve takrar aytaman, vatan, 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 vatan. Yüreğimnindir dersleri, yüreğimnindir dersleri. Gori amir gumbazları, koksum tula ar aytaman. Vatan, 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 vatan. Her gün kurup bilip senge kayta kayta yete virgüm. Vatan, mangu dostan vatan. Ayta ayta kete virgüm, ayta ayta kete virgüm. Har kunni shukronalik bilan boshlang. Har tongni yaxshi niyat bilan kutib oling. Har sahar yaxshi tilaklarni ulashing. Va mana shu niyatlar sizni hayotingiz davomida sizni hamrohingiz bo'lib qolar ekan. O'sha uchun har doim yaxshi narsalarni o'ylang, yaxshi ishlarni, yaxshi amallarni bajaring, kitob o'qing, hech bo'lmaganda bir insonga yaxshilik qilishni unutmang. Biz ham har doim yaxshilik, tinchlik, osoyishtalik tarafdorimiz. Shuhrat Daryoning jonli ijrodagi konsert dasturiga oz muddat qoldi va tabiiyki, ayni damda repetitsiya jarayonlari juda avjida. Biz bugun mashhur qo'shiqchi bilan kutilayotgan konsert dasturi haqida suhbatlashamiz. Shuhrat aka. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Mana biz hozir qizg'in repetitsiya jarayonidan sizni suhbatga tortamiz. Konsertingizga ham sanoqli kunlar qoldi. Repetitsiya jarayonlari qanday? Qizg'in ketyapti repetitsiya. Ozgina asabiylashyapmiz ham, keyin yana bir-birimizni tinchlantiryapmiz. Oxirida ishi yaxshi chiqqandan keyin o'zimiz mamnun bo'lamiz. O'zi ko'pchilik bilan ishlash jarayoni ham qiziq, lekin ham murakkab.
muxlislaringizni navbatdagi konsert dasturingizda qancha yangi qo'shiqlar bilan xursand qilmoqchisiz? Bilasizmi, hozir sanog'ini aytmayman, lekin ko'p ashulamiz bor, yangi ashular. Bittagina misol keltiraman. Men repertuarimda Barnoyim degan ashular bo'lmagan. Hozir Barnoyim degan ashularni taqdim etamiz. O'tgan safar konsertda yangi ashular Ranoyim edi. Bu sefer Barnoyim bo'ldi. Demak, qizlarning ismini aytishda davom etamiz. Endi nafaqat qizlarning ismini aytishda, bu konsertimizda O'ktam Davlat she'rlaridan bor, Shahriyor Shavkatning she'rlaridan bor, Xurshid Abdurashid, Suhrob Ziyo. Xullas, e'tibor bergan bo'lsangiz, yosh shoirlarni ijodiga ko'proq murojaat qilyapmiz. Navbatdagi konsert dasturingizni avvalgi konsert dasturlaridan farqli jihatlari bormi? Bilasizmi, farqli jihati shundaki, muxlislarimiz hozir hammasini ochib qo'yamayman-da sirida. Muxlislarimiz go'yoki mana konsertda 3ta bo'limi bo'ladi, go'yoki 3ta konsert ko'rgandek bo'lib ketishadi. Yuqorida ham o'zingiz aytib o'tdingiz, qo'shiqlaringizning, she'rlarining muallifi bugungi kunda ijod qilayotgan yosh ijodkorlar. She'rlarni tanlashda ko'proq qaysi mezonlarga amal qilasiz? Aslida men she'rni o'qiganda she'r ichida hodisa bo'lishini istayman. She'r ichida bizning hayotimizga qatnashadigan predmetlar, bironta cholg'u asbob yoki misol kitob yoki misol ko'zgudir. Ya'ni hayotdan tashqariga chiqib ketmagan so'zlarni qidiraman. Hayotda o'zidan olingan she'rlarni qidiraman. Demak, shu mezonlarga amal qilasiz ko'proq. Qizg'in repetitsiya jarayoni bo'lishiga qaramay, vaqt ajratib bergan javoblaringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. E'tibor uchun katta rahmat. O'ylaymizki, kutilayotgan konsert dasturi o'ylaganingizdan ham ajoyib bo'ladi. Rahmat, e'tibor uchun. Salomat bo'ling. Peshonamga yozilgan baxtim izlamay qo'ydim, izlamay qo'ydim. Agar bosh qo'ysam borishim qo'ydi, aytilmagan xonchim qo'ydi. Maftunaxon, bilasizmi, har bir faslning o'zgacha yarasha chiroyi va go'zalligi bor. Lekin kuz fasli ham sekin astalik bilan bizni tark etmoqda, chunki qish fasli tez oralarda kirib keladi. Albatta, lekin bilasizmi, har kunni, har onni boricha qabul qilib, boricha sevish kerak. Masalan, kuzning mana shu buguni, shu oni, shu daqiqasi ham juda go'zal. Uni go'zalligini musiqa ohangida his qiling. Marhamat. Ya'ni har bir narsani borida qadriga yetish kerak demoqchisiz, to'g'rimi? Albatta. Keling unda birgalikda kuz manzaralarida ajoyib musiqani tinglaymiz. Kuz. Xazon sipohiga tobe kuz. Kuz. Dilbar mavsum. Kuz daraxtlari. Xayollarga cho'mgan azim daraxtlar. Bog'larning bezagi aziz daraxtlar. Umid daraxtlari. O'ychan daraxtlar tiriklik qo'shig'ini kuylaydi. Qizil, sariq, zafaron yaproqchalarining sirli titrog'i eng mag'zun ohangga aylanadi. Chirs etib uzilgan shoxchaning tovushi mungli kuyning avvalimi, nihoyasimi? Kuz kuyi. Solinbog' sahnida yangrayotgan istirob sadosi. Xazon barglarining ayrilik faryodi, so'nggi vidosi, umr intihosi,
bog' aro yagona haqiqatning dilxun ovozi hayot simfoniyasi. Bu bog' aro so'nggi yaproqlarning oxini tinglashga toqati bardoshi yetmay olislarga uchib ketgan mitti qushchalarning sayrog'i qolgan. Kuz kuyi. Bu kuy mumtoz fasl, kuzning ohangrabosi. Sariq barqchalarning nozli xiromi. Barqlar raqsin o'rganar olam. Daraxtlardan uzilgan barqlar yengil uchadilar. Zamin bag'riga ohista qo'nadilar. Yaproqlarni bandidan uza olgan kuch faqatgina ko'z qudrati emas. Aziz tuproq sevgisi hamdir. Kuz kuyi. Kuz kuyining mag'zum ohanglari. Bu ohang oltin mavsumning go'zal bitiklari, sirli ijrosi, ohori to'kilmagan taqdimi. Muhabbat maktubi, sokinch misralari, sevgi g'azali, xayrlashuv nidosidir. Kuz kuylari. Bu sado kuzning yurak zarbalari, ko'ngil xavotirining ovozi, ko'z yosh tomchilarining tovushi. Bu kuy sehrida olam uyg'onmoqda. Ranglar jonlanib, borliq ming bir tusga kirmoqda. Tanho musavvirning rangim jilolaridan mo'jizalar bo'y ko'rsatmoqda. Kuy g'olib, kuy muzaffar, yaproqlar titrog'i maftunkor. Daraxtlarning umidi mangu, ular yana bahorni kutadilar. Kuzgi bog' beqiyos dilbar. Nelardan so'zlaysan? Nedan aytasan? Bu dunyo o'tkinchi. Bu bog' g'animat. To'kilmoq mangudur. Zamin kaftiga bag'r bermoq azaliy taqdir. Boqiy muhabbatning barqaror intihosi. Hamisha shunday. Kuz simfoniyasi. Xazonlar makinasi. Buning ohanglarida hayrat va oshiqlik mujassam. E'tirof bor, ixlos bor. Buning ohanglarida shunday sehr borki, unga jon qulog'ingiz bilan asir mahliyo bo'lasiz. U taskin kuyi. U ayrılık emas, yok atış emas, topmoq kuyi. Kuz kuyları. Yaproqlar yurakka aylangan sözler. Xazonlar sochilib yotgan notalar.
Maftunaxon, bilasiz mi? Vatan haqidagi qo'shiqlarni eshitgan paytda mana shu vatanga bo'lgan muhabbatingiz yana ham ortadi. Albatta. Endi qo'shiqlarni tingladik. O'zlarini yana birta e'lon qilamiz. Albatta. Tanishtiramiz. Undan so'ng suhbatlashamiz. Yana bitta qo'shiq eshitamiz, vaqtimiz yetsa. Bugungi dasturimizning mehmoni sevimli san'atkor Afzal Husanov mehmon bo'lib turibdilar. Albatta umid qilamizki, bugungi suhbatimiz juda ham qiziqarli va mazmunli bo'ladi. Albatta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xush bo'linglar, rahmat. Avval taom, badas kelom. Bizda avval qo'shiq, keyin salom. Ha, shunaqa bo'ldi. Mana shunaqa bo'ldi. Bugun sizni chaqirganimiz bejizga emas, Afzal aka. Bugun 18-noyabr sanasi davlatchiligimiz ramzi bo'lgan milliy bayrog'imizni qabul qilingan sanasi. Bugungi kun sizga ham muborak bo'lsin. Endi bilasizmi, yutuqlarimizda, bayramlarda namoyish bo'layotgan har xil konsertlarda ham bizni milliy bayrog'imizni ko'rib faxrlanadi inson. Siz ham boshqa davlatlarda bo'lganda, aynan o'zimizning yurtimizda bo'lgan konsert dasturlarida yoki tadbirlarda yurt bayrog'ini ko'rganingizda qanday his-hayajonni tuyasiz? Bayrog'ini ko'rganimda shu qanaqadir yoki ham chempionatlar bo'ladi, futbollarda o'sha tomoshabinlar ko'rsatganda qattadir bizani bayroq ko'rinsa yoki o'sha qanaqadir yana boshqa davlatlarda katta-katta tadbirlarda ko'rganda xuddi bir oila a'zoyim, mana akam yo, mana opa-singlim kimdir o'sha yerda bordi, odamda qanaqadir boshqacha hissiyot bo'ladi. Tarixdan ham bayroq kinolarda ham ko'rsangiz, o'sha bayroq qaytib ketsa, askarlar ham qaytib ketgan. Bayroq davom etsa, hujum davom etavergan, o'sha bayroqqa qarab boshqarilgani uchun ham hozir endi bizda unaqa tinchlik zamoni bo'lgani uchun bayroq ko'pchilik ahamiyatsizroq qaraydi, lekin shu yurtda yuzi, yurtda g'ururi desa bo'ladi. Shu qaysidir davlatlarda shu bayroqni pastga tushirish ham obro'sini tushirib yuborishi yoki mana shunaqa kimdir bayroq undan teparoq turishi mana shunaqalar bo'lganda tarixda, tarixiy filmlarda ko'p ko'ramiz. Bayroqning ahamiyati qanchalik ekanligini tarixga qarab hozir bizga aytib berdingiz. Mani o'zimni taxminim shu. Lekin bugungi kunda bayroqni yaxshi ko'radigan, aynan mana shu bayroqqa nisbatan behurmatlik bo'lsa joni qaynaydigan o'zbek o'g'lonlarimiz juda ham ko'p. Bunga amin bo'lyapmiz. Aynan o'zingizni hislaringiz, ya'ni bayroq nima uchun bunday kuchga ega ekanligini tarixga qarab aytdingiz, o'zingizdan kelib. Bayroq endi shu avlodlarni hozirgi ko'rinishi yuzi desa ham bo'ladi. Xursand bo'laman. Mustaqillik kunlarida ko'chada mashinalarda bayroqlarni qo'yib, hamma xursand bo'lib shunaqa yurganiga yurt haqida maqtash va yurt uchun qanaqadir foydali ish qilish hozir hech kimga erishish tuyulmay qoldi-da. Bu oddiy hol bo'lib qoldi, hammaning maqsadi bo'lib qoldi. Vatan siz uchun nima? Shunaqa narsa borki, masalan, oilangizdagi kimdir, boshqa oiladagi kimdir singlingizni xafa qilsa jahlingiz chiqadi. Shunga o'xshagan bizani opa-singillarni kimdir boshqa davlatdan kimdir xafa qilsa yoki nimadir bo'lsa, biz bir g'ururimizga tegadi u katta oila deb hisoblayman vatanni. Milliy bayrog'imizni his etish ona yurtimizni sevishdan, ardoqlashdan boshlanadi. Siz bu fikrga qo'shilasizmi va o'zingizni xulosangiz, fikringizni aytsangiz? Albatta, bayroqni sevish, gerbni sevish, bu O'zbekiston Respublikasi bo'lsa, masalan, qayerlisan desa, O'zbekiston desa, masalan, o'zimizni milliy liboslarimiz, milliy tilimiz, o'zimizni milliyligimiz, milliy qo'shiqlarimiz, milliy yurish-turishimiz bo'lganidek, shu hammasini jamlanmasi shu bayroq bilan gerbimizda aks etgan. Shuni his qilib yashash kerak albatta, bu boshimizga ko'tariladigan narsa. Mana shu vatanda, tinch yurtda bayroqlari hilpirab turgan paytda sizning ijodingizda qanday yangiliklar? Ijodimda hozir aynan studiyamiz hozir joyi o'zgardi. Toshkent shahar Barkamol avlod studiyasidan o'sha yerda ijod qilyapmiz. Aynan yoshlarimiz bilan ijod qilib kelyapmiz. Hozir kullada ijod qizg'in. Shu yangi filmlar, yangi seriallarga musiqalar va yangi xonandalar bilan ko'p ishlash. Ijod qizg'in, yangi joyda yangicha ijod
chiroyli bo'yatdi, xudo xolasa. Yangi joydagi yangicha ijodda nimalarga ko'proq urg'u beryapsiz? Ya'ni ijod namunalarini yaratayotganda o'sha serialga musiqalar deyapsiz, qo'shiqlar deyapsiz, nimaga urg'u beryapsiz? Endi hozir ko'proq seriallar ko'payib ketganda, oldinga nisbatan endi o'sha biz birinchi anaqa o'tgan paytda tutash taqdirlar, yo'pa singillar ga Zamira opa bilan ishlagan paytimizda seriallar bunaqa ko'p emas edi. Hozir kanalda serial olish kerak. O'sha musiqalarni ham iloji boricha boshqalarniki o'xshamagan. Serialni o'zining rangidan kelib chiqib, shularga ahamiyat qo'yamiz. Shu keyin endi baribir zamonaviylikka qarash kerak. Zamonaviylashgan yaxshi, o'zimizni o'zbeklikni yo'qotmagan holda. Zamonni zayli bilan o'zbeklikni unutmagan holda tengma-teng yurish bu haqiqiy zamonaviylikdir. To'g'rimi? Afzal aka, mana siz juda ko'p san'atkorlar bilan birga ishlaysiz va ularning qaysidir ma'noda ijodiy namunalarini juda ko'pchiligini siz orqali, ya'ni siz yaratib bergan o'sha taronalar o'sha san'atkorni mashhur qiladi. Va sizda hech bo'lganmi? Nega mana shu taronani berdim? O'zim kuylasam bo'lmasmi? Bo'lmasmidi degan his tuyg'u paydo bo'lganmi biror marta? Ol pulingni qaytib ber meni. O'zim kuylayman. Bunaqa narsa bo'lmagan. Yoki bitta hech qisi yo'q degan qo'shig'im bor. O'sha qo'shiq bizdek yordan kechqisi yo'q, eslamayman. Shu qo'shiqni bir yigitga berilgan. Faqat shunda endi o'zim endi u yigit bilan keyin uni etmaydigan bo'ldi, nimadir bo'ldi. Men yoshimga anaqaroq deb o'ylaganman. Endi yoshroq endi uylanmagan yigitlar aytadigan qo'shiq deb anaqa qilgan edim. Keyin o'zim ham etkim kelib yurdi de. Dedingizmi? Keyin o'zim etdim shu qo'shiqni. Endi u narsa bor-ku, masalan, palonchi etdi, hit bo'ldi, men etsam bo'lardi degan narsa, u narsaga qo'shilmayman, chunki u hammada har xilda hazm bo'lishi. Masalan, men aytgan qo'shig'i boshqa odam manda ommalashsa, boshqa odamda ommalashmasligi mumkin yoki teskarisi bo'lishi mumkin. Aynan masalan, da Zohir Shohidda ommalashdi-da, shuni masalan boshqa odam aytganda unaqa bo'lmasligi mumkin edi. Abdurashid Yo'ldoshov aytdi shu qo'shig'i yoki yana qaysidir ommalashgan qo'shig'i aytishyapti, men boshqa xonanda menga taklif qilishganda olmadim. Degan, lekin uni sen aytsang boshqacha yondashardin unga. U boshqa aranjirovka qilinadi, boshqa studiyada u o'zini muxlisi boshqa, uni undan nafasi boshqa. Ha, odamlar qabul qilishi ham, uni tinglovchilari ham boshqa-da. Shu tinglovchisi xonandani ko'rinishi, uni xarakteriga mos tushib tushgandagina u ommalashadi. Shuning uchun u narsaga shuni men o'zim etsam zo'r bo'ladi degan narsa. Unaqalarni ham ko'rganman-da, qo'shig'ini zo'r chiqdi, bu hech kimga bermayman, o'zim etaman deganlarda bo'lmay qolganlarni ko'p ko'rganman. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, siz ijodiy jarayonlardan to'xtamaslik kerak demoqchisiz. Ya'ni o'sha qo'shiqni men o'zim aytishim kerak desangiz, o'sha joyini o'zida qotib qolgan bo'lasiz-da, lekin uni agar kimgadir bersangiz, ham o'zingiz xursand bo'lasiz va yana yangi ijod namunalarini yaratishga harakat qilasiz. Va shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Yosh ijodkorlar, ya'ni hali tanilmagan, ular mashhur emas, lekin sizni oldingizga borishdi. Aka, siz bilan ishlash niyatimiz bor. Bizga yo'l yo'riq ko'rsating. Yangi qo'shiqlar, ya'ni o'zini mualliflik qo'shig'ini chiqarmoqchi bo'lgan yosh ijodkorlarga qanday qulayliklar va yengilliklar bor siz tomoningizdan? Ko'proq menda endi boshqa bastakorlardan ko'ra she'rni ham ko'proq tahlil qilaman, she'rini. Endi ko'plar she'rini bir xil deb tashlab bitgandan keyin ma'nosini tushunmaydi, bir xil aranjirovchilik bo'lgandan keyin, "Ya bu ona haqidami?" deydi. She'rini ham ko'proq o'qib, iloj boricha mandan keyin yo'l ochiq bo'lsin deb niyat qilaman-da qo'shiqni. Men o'zim qo'shiq aytganimda ham bo'lgan. Qo'shiqlarimda qaysidir so'zlar yoqmay qolib, mana shunaqa narsalar bo'lgan. Demakki, so'zga ham e'tiborli bo'lish kerak, chunki uni tinglagan inson nimandir xulosa qilishi kerak. Sizning maqsadingiz ham shu. Shu, albatta, endi hamma qo'shiqda bir ma'naviyat ozgina bo'lish kerak, shu eshitgan odam shunchaki o'tib ketish kerak emas, nimandir o'rgangan yaxshi. Va shuning bilan birgalikda har bir ijodkorni o'sha ijodiy kolleksiyasida, qo'shiqlar kolleksiyasida vatan, ona vatanga bo'lgan muhabbati, ya'ni vatanni madh etuvchi qo'shiqlari bo'lish kerak deb o'ylayman. Siz nima deysiz shu fikrga? Endi bu majburiy narsa emas, lekin vatan haqidagi qo'shiq endi masalan, odamlar to'y uchun qiladi-da qo'shiqni. San'atkorlar hozir asosan ko'pchiligi to'y, o'sha to'y qistir-qistir, faqat shu to'ydan olgan pulimdan tirichiligi, masalan, lekin vatanni to'yi uchun ham
qilish kerak edi. Qo'shuv. Bu endi butun vatanni, ota-onasi, mahalla kuyini to'yidi bu. Albatta, vatanni to'yi. Endi vatan to'yi uchun albatta qo'shiq qilish kerak bo'ladi. Endi u o'ziga bog'liq endi har kim. Lekin bir tomoni ham bor-da, siz boya aytgan gapingiz, ya'ni she'rga e'tibor qilishdan tashqari, uni his qilish, tushunish rostdan ham biz endi qo'shiqchi emasmiz-ku, lekin she'rni biz o'qiyotganimizda uni tushunib, yurakdan his qilib aytsakgina tinglovchisi ko'proq bo'ladi. Lekin vatan haqida, vatanni asl negizida muhabbat turadi-da. Shu muhabbatsiz kuylamasa, ya'ni his qilmasdan, vatanni sog'inchini his qilmasdan, ya'ni musofirda yurib, vatanni sog'inib kelib, undan keyin kuylagan boshqa. Vatanni sog'inchini his qilish uchun demoqchiman-da, chunki ona haqida kuylangan qo'shiqlar Baxtishod aytgandek har bir xonandada bor. Lekin hammani ham qo'shig'ini eshita bermaymiz. Ota haqidagi qo'shiqlar ham, vatan haqida ham kuylagan xonandalar, hofizlarni sanog'i yo'q, adog'i yo'q, lekin hammasini ham qo'shig'i yurakka yetib bormagan. Avvalo kitob o'qish kerak, xonanda degan odam kitob o'qish kerak, sal aytayotgan so'zini. Kitob o'qigan xonandalar bilinadi, bilimdon anaqalar bordi ichida. Kitob ana mag'zlarini zo'r chaqadi, kitob o'qisa o'sha vatan haqidami yo boshqa mavzumi nima deyotganini his qilib etsa o'sha yaxshi bo'ladi bo'ylikman. Rahmat Afzal aka bugungi tashrif uchun va sizni yana bir bor bizning o'zimizning maxsus sahnamiz bor. Ya'ni tong nafasi sahnasiga yana bir bor taklif qilsak, to'g'rimi? Albatta, suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Fikrlaringiz uchun biz bilan bo'lishganingizdan juda ham xursandmiz. Endi fursat bor ekan, sizdan yana bitta qo'shiq eshitsak, maxsus sahnamiz bor aytganlaridek, sizni o'sha yerga taklif qilamiz. Rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hozirgi aytadigan qo'shig'imiz Shukrona qo'shig'i, Rislig'oy xotamning she'ri bilan barchalarga taqdim qilamiz.
Davlatimiz bayrog'i tinch va osoyishta, ozod va erkin hayotimiz, yorug' kelajagimizga bo'lgan ishonchimiz timsolidir azizlar. Albatta, davlat ramzlarining muqaddasligini, ular bizga yurt manfaati, har nedan ustunligini anglatib, eslatib turishini har birimiz, ayniqsa yosh avlod yodda tutishi maqsadga muvofiqdir. O'zbekiston farzandlari qayerda bo'lmasin, ular albatta qanday natijalarga erishmasin, O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'taradi. Va mana shu bayroq ko'tarilgan paytda o'sha yerdagi holatni tasavvur qilganmisiz? Albatta, ularda vatanga bo'lgan muhabbat, ota-onaga, avlodlarga, ajdodlarga va eng asosiysi tinch yurtda yashayotganidan juda-juda faxrlanadi. Albatta, bayrog'imizning yuksaklarga ko'tarilgani bizni, yurtimizni shoni, obro'si, uning nufuzi yuksakligidan dalolat beradi. Bizni yurtdoshlarimiz, yoshlar, kelajagimizga tilagimiz ham shu. Yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib yuring. Barchangizga e'tiboringiz uchun tashakkurimizni izhor etamiz. Tong nafasi dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Omon bo'ling.